Assalomu alaykum qadrdonlar, parranda ishqibozlari, o'tgan ishqibozlari, mana tovuqlarimiz hammasi bir joyda jamlanib donayishyapti. Mana jo'jalarimiz, mana o'tganlarimiz ham tuxumlashni boshladi. Mana 2 ta betda, 5 ta o'tga makyon, 2 ta xo'roz bor edi. Mana bu yerda ham 2 ta, bu yerda 3 ta, bu yerda 2 ta, bu yerda 3 ta. Jami 12 ta tuxum tug'ishibdi. Mana Trikalsiy degan yemi bor bularda. Shundan bersalaring ham o'zlariga foyda bo'ladi. Yemga qo'shib berasizlar. Bug'doy yoki makkani qaynatib bersalaring qo'shib berasizlar. Shunaqaga men ham qo'shib berayotgandim. Mana tuxumlashni boshladi. Yem ham o'zlariga foyda bo'lar ekan. O'tganlarda semirtirib kattartirar ekan. Tuxumlashni boshlar ekan. Mana o'tganlarga hozir Trikalsiyda ko'rsatib o'taman sizlarga ham. Mana Trikalsiy yemlarimiz. Mana hozir ichini ochib ko'rsataman. Mana shunaqa bo'ladi. Mana sizlarga ham shu yemdan berishlaringni tavsiya etaman. Jo'jalarimga ham maydalangan makka, bug'doy shularni aralashmasiga ozginadan qo'shib beryapman. Suyaklarni mustahkamlaydi. Molga, qo'yga, otga, echkiga, g'ozga hammasiga bersa bo'ladi. Indikka, tovuqqa, jo'jaga hammasiga bersa bo'ladi bu yemda. Mana o'tganlarimiz ham baqa kelyapti bog'ni ichiga. Mana hovuzlarda suvlari ham to'la. Mana lekin bular baqa hovuzga tushmayapti. Bog'da yuribdi mana. Tovuqlarimiz, o'tganlar mana hamma joyda yuribdi. Bog'lar ichida ko'katlardan yeb. Mana bog'da bu xo'rozimiz, narigi xo'rozni cho'qigani uchun baqib qo'ydik. Bu ham semirib qoldi ancha. Mana xo'rozimiz bu ham 1 oycha bo'ldi 1 yosh bo'lganiga. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.